O oynogan жок бу жерде. Давере, просто айтып коюп кылсаңыз болмок экен. Э, Москвага чейин салысыңыз да жатам мен. Абдай дай, айт эсим болуп калды. Москвага чейин. Путинге чейин салысыңыз да керек. Ал мессенджер да күтөп. Атамак соңсуз да күтөп бардым. Рахмат, рахмат. Мындай да. Жок, координация кылып койбойлу, хотя бы координация кылып койбойлу. Мутумду мен кетем бакый. Çündüm, çündüm. Ben az yolup geleyim. Ben katlamasın seni başa. Sözlerden tutayım. Çündüm, ben az barıp sizde yolup özüm çütürüm. Az barıp yolup özüm baram. Bir gel yakılan aklımdaki. Sizlere bugün moşnanı, kandaka çizilmiş mümkünlüğü torusu bitti malumat verip ot getirme. Bana koro moşna. İki günden beri tuttu, iyi bana yanıp bitti moşna. Ok, uyan. Bir kıl hastayanası. Lakin koro da bilinedi. Qorada mana men mayda ko'rayotgan qum zarralar bordi, changlar bor. Bularni ustidan hozir qo'l bilan olib bunda chizsiz chiziladi. Nimani hisobiga chizadi? Qo'l chizmaydi. Mana mana shu zarra ishqalanib o'zini-o'zi chizadi. Yoki bo'lmasam ustidan quruvlatdami yoki delfinlatdami? Delfinlatda bilasizlar, sochi bo'lmagani uchun tekis bo'ladi. Tekis yopishgan paytda mana mamlar bo'rtib qoladi-da, o'zini-o'zi ishqalaganda mashina chiziladi. Xuddi shunaqa, yosh bolalarning qo'llari bilan o'ynab ketgan, ishqalar mana o'ynab ketishgan. Mana mashinada Turkiyaning Istanbul shahrida kuchli qor yog'ishi tufayli barcha o'quv muassasalari 17 fevralga qadar yopildi. Istanbulning ba'zi tumanlarida qor qoplamining balandligi 20 santimetrga yetadi. Kuchli qor va bo'ron hosil qiluvchi shamol davom etmoqda. Biz barcha o'quv muassasalarimizdagi qattiq o'qish chorshanba kunigacha to'xtatamiz deyiladi gubernator bayonotida. Noqulay ob-havo sababli Bosfor bo'g'ozi orqali parom qatnovi to'xtatildi. Aeroportlar odatiy rejimda ishlamoqda, ammo reyslarning bir qismi kechikishlar bilan amalga oshirilyapti. Yakshanba kuni amal qiladigan komendantlik soati tufayli 14 fevral kuni Istanbulda jiddiy tirbandliklar yuzaga kelmagan, ammo avtotransport harakati qiyinlashib qolgan. Sinoptiklar prognozlari bo'yicha qor yog'ishi 5 kungacha davom etishi mumkin. Tonirovka narxi 2 barobar arzonladimi? 15 fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda tonirovka narxlari 2 barobarga arzonlashgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati buni asossiz deya xabar bergan. Ushbu qaror talablari ayni vaqtda amalda bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan xabarlar asossiz ma'lumot hisoblanadi. Barcha norasmiy sahifalar egalaridan tasdiqlanmagan, huquqiy asosga ega bo'lmagan ma'lumotlarni tarqatmasliklarini so'rab, asossiz va yolg'on ma'lumot tarqatganligi uchun belgilangan tartibda javobgarlik masalasi ko'rib chiqilishini eslatib o'tamiz deyiladi xabarda. Macron Rossiya va Xitoy vaksinasiga umid qilmoqda. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Rossiya va Xitoyning vaksinalari koronavirusga qarshi kurash bo'yicha xalqaro sayyor harakatlarga qo'shilishga umid qilmoqda. Biz xitoyliklar va ruslar bilan birgalikda ularning olimlari tomonidan ishlab chiqilgan vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan sertifikatlanganidan so'ng pandemiyaga qarshi kurashda xalqaro darajada ishlatilishini ta'minlashimiz kerak degan Macron. Macron hozirda davlatlar koronavirusning variantlari bilan kurashayotganini, agarda tezlik bilan xalqaro darajada choralar ko'rilmasa, virusning yangi turlarining tarqalib ketish xavfi yuqoriligini ta'kidlagan. Nashrlarga ko'ra, Macron tez orada Afrika ittifoqi bilan koronavirusga qarshi kurash choralari masalasida maslahat atlashuv o'tkazadi. Elon Musk Putinga yangi taklif berdi. Amerikalik tadbirkor Elon Musk Twitter orqali Rossiya prezidenti Vladimir Putinga ijtimoiy tarmoqdagi Audi chatda muloqot qilishni taklif qildi. Mazkur ijtimoiy tarmoq a'zosi bo'lish uchun uning foydalanuvchilaridan biri tomonidan taklif olinishi lozim. Shundan so'ng Musk murojaatini rus tilida davom ettirgan. Rasmiy Kreml hozircha bunga nisbatan biror bir munosabat bildirmagan. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, 2017-yilda Vladimir Putin ijtimoiy tarmoqlardan foydalanmasligini ma'lum qilgan edi. Putin: biz undan hech qachon voz kechmaymiz. Turli xil bo'xtonlar tomirimizga bolta urishga bo'lgan harakatlarning hammasi bir pul. Biz ilgaridan baquvvat va kuchli bo'lib kelganimiz va shunday bo'lib qolamiz. Rossiya Donbassdan nima bo'lishdan qat'iy nazar voz kechmaydi deya ta'kidlaydi Vladimir Putin Rossiya ommaviy axborot vositalari rahbarlari bilan bo'lgan uchrashuvda. Jurnalistlar bilan suhbat davomida Putin yana bir qator boshqa masalalarni ham ko'tardi. G'arbning Rossiyani o'z ichiga olgan siyosati haqida gapirganda prezident ushbu faoliyat mamlakat yangi yutuqlarga erishgani sayin yanada ko'zga tashlanib boradi
qilayotganini ta'kidladi. Shu bilan birga prezident Rossiyada muammolar saqlanib qolayotganini, ammo sabr-toqatli bo'lish va ularning yechimi ustida ishlash kerakligini ta'kidladi. Putin Rossiya hali eng yuqori cho'qqisiga chiqmaganligini va rivojlanish bosqichida ekanligini ta'kidlagan. Vladimir Putin Rossiya ommaviy axborot vositalarining bosh muharrirlari bilan yopiq yig'ilish o'tkazdi. Davlat rahbari jurnalistlar bilan Donbassdagi vaziyat, G'arbning Rossiyani ushlab qolish siyosati, shuningdek mamlakatning koronavirusga qarshi kurashdagi muvaffaqiyatlarini muhokama qildi. Mamlakatimiz yo'q bo'lib ketish xavf ostida qoldi, dedi Qirg'iziston prezidenti. Qirg'iziston Xitoydan olgan qarzlari sabab ko'plab davlat obyektlaridan mahrum bo'lishi mumkin. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov qarzlar masalasida fikr bildirib, sobiq prezident Almazbek Atamboyev shunday kelishuvlar tuzganini aytib o'tgan. Japarov Kabar axborot agentligiga oilasining advokati Aken To'xtaliyevning din ishlari bo'yicha davlat qo'mitasi rahbar lavozimidan bo'shatilishiga izoh bergan. Davlat xizmatida bu mening advokatim, do'stim yoki qarindoshim degan tamoyil bo'lmasligi kerak. Mamlakatimiz 30 yil davomida ushbu prinsip asosida yashadi va endi yo'q bo'lib ketish xavfi ostida qoldi. Bizning tashqi qarzimiz qariyb 5 milliard dollarni tashkil etadi. Agar ularning ba'zilari vaqtida to'lanmasa, ko'plab obyektlarni yo'qotamiz. Bunday shartlar bilan kelishuvni Atamboyev tuzgan. Ammo Xudo xolisa barcha qarzlardan o'z vaqtida xalos bo'lamiz. Rejalar mavjud degan Japarov. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra 2020 yil oxirida Qirg'izistonning davlat qarzi 4 milliard 850 million 730 ming dollarni tashkil etgan. Uchinchi may edi, hech esimdan chiqmaydi. Uchinchi may bozor kuni edi. Tashrif buyurganlar. Bir-birimizga mehrimiz, bag'rimiz kengligini ko'rsatyapmiz. Ana shunday talafatdan qudratli bo'lib, bir-birimizga mehrimiz oshib chiqishimiz kerak. Baxt shahridan hasharga keldik. Men xonadonimga Abdulning 37 fuqaroni joylashtirdim. Rahmat. Hammasiga. Men mahalla raisman, tadbirkor mahalla raisi Qozi Izatulloh. Bir umr siz bilan shunday yaqin ko'rishay deb o'tdim. Bir marta qo'lingizni olib ko'rishay. Assalomu rahmat. Endi prezidentimizni jasoratini qarangda, xalq uchun bu kasallik deb o'ylamadilar shekilli. Shunday bitta og'iz gapimga shunday kelib, menga qo'l berib ko'rishlarda. U kishini shunday oddiyligiga men qoyil qolyapmanda. Yer deb ketsalar ham bo'lar, kim yo'q, shunday qaytdilarda qo'l tashlang deb qo'limni qisib qo'ydilar. Ko'rdingizmi? Ah, baxtli. Tog'ashqdan, seriozno. Hech esimdan chiqmaydi. Mana shu qo'lim. Shuna bir kuchliman. Chempion ekansiz. Mana bu otsikla mana ko'ring mana. Shu sal sportlar shug'ullanib turaman. O'zi 54-yilman. 31 dekabrda tug'ilganman. Kuchlatdi. Kuchlatish uchun araysaydi. Biz bilmadik. Vertolyot o'tgandan bildik. Oq vertolyot ko'rib qoldik-da. Kimin yo'lga chiqdim-da men. Mana shunday turdim-da. Shunda kelyapti rahbar prezidentimiz. Qadam, shaxtam qadamlar bilan. Dalda bo'ldi prezidentimiz. Katta dalda bo'ldi. Suvda yurishi toqta. Fuqarolarimiz har kuni ertalab avtobus qo'yildi. 7 ta, 8 ta qilib bitta mahallada 10 tagacha odam olib borib, shu yerda 1 oy hashar qildik. Yordam berdik, mana buni hamma biladi. Hamma mahalladan bor, 4 ta, 5 ta, ko'pchilik o'zlari bordi mashinasida borib bir kun ishlab kelaydi. Mana xalqimizni bir-biriga mehribonchilik. Center deydimi? Baxtimizni markazi. Markaz hamda yuraveramiz. Mana bu masjidimiz qurilyapti. Ana u yerdan keyin mana uylar qurilyapti, bog'cha qurilyapti. Yana 40 ta yangi namunali uy qurilar ekan. Endi Xudo xolasi asta-asta sabr deydi-ku, Xudo xolasi yaxshi bo'lib kelyapti. Bunda chiqamanda o'sha mahallaning ichidan o'tib ishxonamga boraman. Undan chiqib yana peshkom, har kuni 3-4 km peshkom yuraman. Mana yaqinda chiqdi, mana 1 oy bo'ldi maktab topshirilganiga. Qalaysizlar, sog'lar yaxshimi? Ha, malats. O'qishlar qanday bo'lyapti? Yaxshi. Topalang qilmayapsizlarmi? Yaxshi ko'rasizlarmi, Rayzboni? Rahmat. Sizlar qancha meni yaxshi ko'rsizlar, men shuncha yosharib yuraman. O'g'il bola sochini taqqan. Yetarli. Maktab bilan mahalla yomon bo'lsa, tartib ham bo'ladi, ish ham bo'ladi. Hamma tinchlagan bo'ladi. Odob ham bo'ladi-da. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Yuringlar bir tog'larni ko'rsatay, maqtanib. Qani mening jo'jalarim, oh, oh, oylar. Oylar, oy mening jo'jalarim. Olma, oylar, ey, topalang qilma. Xo'rozvoy. Hammangga yetadi don.
yapıyoruz. Yani bir kichkina xo'jalik de. Ha, bu ham kichkina xo'jalik. Ko'paytiramiz joy. Mana shu yerda shunday yopdim. Xudo xolasi hammasini tekislab mana shu yerda indugam tovuq ham boqamiz. Nevaralar shunga qiziqyapti. Noshukurchilik qilish kerak emas ekan, do'st. Shukronalik qilishimiz kerak. Hammasi xudo xolasi bo'ladi. Biz bilan ko'rishgandan ketdik bu. Xo'p, bu patqalmilik emas-da. Xo'p, ishonang xo'shamman. Siz qilgan paytimda aytdim, shu inson, ulug' inson bilan ko'rishgan ki, mandi, o'zimga dalda beraman.